Nechoyga variantga? Nimaga qarab, ya ko'tarishdan 3 oy ham 6 oy ham. Aha, 3 oy 6 oylarga bo'laveradi. Xo'p, kraskasi toza Nexi2lardan ko'rsatamiz. 2014-yilda ishlab chiqarilgan mana kraskasi toza Nexi2imiz. Barterlarga mashinalarni ko'rib, sizga kelishaveramiz. Devolarga bo'laveradi barter. Variantchi. Qadrli obunachilar, mana Nexi2 ni navorot qilinganlardan ko'rsatamiz Andijon mashina bozoridan. Necha bo'lsa, 1-2 2.5 ming pul bersa, variant qilib beraveramiz, ha? Xo'p. Vodiy Media kanalining hurmatli obunachilariga assalomu alaykum degan holda mana Andijon viloyati mashina bozoridan videoroligimizning ikkinchi qismini biz boshlaymiz. Mana hurmatli obunachilar, qadrdonlar, albatta sizlar qoldirib turgan izohlarni o'qib, imkon qadar siz so'ragan avtomobillarni chiqarishga harakat qilyapmiz. Qo'ldan kelgancha albatta. Agar videoroligimiz yoqsa albatta like bosishni unutmang. Xo'p, kommentariyalarni biz o'qib boryapmiz. Imkon qadar siz so'ragan avtomobillarni chiqarib berishga harakat qilamiz. Demak, biz boshladik. Mana Nexi 3 so'raganlarga Nexi 3 lardan ko'rsatamiz. 2018-yilda ishlab chiqarilgan Nexi 3imiz. Mana motorlar, gazlari bor. Gidravlika, konditsioner. Xo'p. Pozitsiyamiz necha aka? 2. 2-chi pozitsiya. Kraskamiz qanaqa aka? Krilodan mashinada. Ha, mash krilodan ozgina bor. Qolgan hamma joyi toza. Toza, ichiga o'tmagan. 2-chi pozitsiya dedik. Necha pul yo'qlar? 8. Mana bo'lik jihozlar. Audio sistema. Registrator hamma yo'q. Ha, registrator. 15 yillik balonlari bor, qoladi ashinda. 15 yillik balonlarimiz, 15 yillik pultlari, mejiga pultlari hammasi bor. Registratorlar bor. Orqa oldi kameralar bor. Hamma yo'q. Hamma yo'g'i bor ekan mana. Mashinamiz holati yaxshi holatda mana. Kameralari bor ekan. Probegimiz 37800. 37800 km yuribdi mana. Hurmatli obunachilar. Nechinchi yil bu ke? 2018. Mana temir metan. Zapaskalarni ko'rsatamiz mana. Mana zapaskalarimiz ham tushmagan. Yaxshi. Mashinamiz yaxshi holatda ekan. Kraskasi bitta joyda bor dedik. Xo'p. Ichiga o'tmagan. Mana uzoqroqdan ko'rsatib qo'yamiz. Nech pul so'rayapsiz aka? 8000 kami bor. Variantga ham chiqaveradi, nasl olgan ham chiqaveradi. 8000 dan tushib beramiz. Xo'p. Generalni bo'laveradi. Generalni hammada kimniki bo'laveradi. Bundan boshqa mashinalar ham bor, barterlar ham bor. Barterlari bor, variantlari qarang. Qancha puli borga, qancha muddatga qilib beramiz? 4000, 5000 puli borga kelishaveramiz. 4000, 5000 puli borlarga mana hurmatli obunachilar, variantga bor Nexi 3 avtomobilimiz. Xo'p, telefon nomer qoldiramiz. 99904-9094. Xo'p, 99lik kodi bilan 904-9094. 88lik yozing, 3 nomer bor. Mana biz Nexi 3larda davom etamiz. 2018-yilda ishlab chiqarilgan 2-chi pozitsiya Nexi 3imiz mana. Hop. Mana. Mashinamiz motorni holati, mana gidravlika bor. Konditsioner. Hop. 81000. Mashinamiz benzinda ekan, hali gaz tushmagan mana. Hop. Kraskasi qanaqa aka? Kraskasi toza mana. Balonlar holati. Pozitsiyasi nechchi dedik aka? 2-chi pozitsiya. Xo'p. Mana salonimiz holatlari yangi holatda. Mana. Audio sistemalar. Probegini ko'rsatamiz. 48000 probeg bo'libdi. Mana. 8000. Evet. Mashinamiz 2-chi pozitsiya.
Mana mashinamiz benzinda dedik. Zapaskalar ko'rsatib qo'yamiz. Mana zapaskalar yangi holatda mana. Kulchilari bor. Xo'p, zapaskalar tushmagan. Bunlar da yamaymiz, soch kerak mashinada. Xo'p, soch keltirib turon deymiz. Zarodan ko'rsatib qo'yamiz. Hurmatli obunachilarimiz uchun. Aka, buni nech pul so'rayapsiz? Buni 7800 kami bor. 7800 kami bor. Naq olaman deganga 7.5 dan yo'l qilib beramizmi? 7.5 mingga beramiz. 7.5 mingga berib yuboraveramiz, ha? Xo'p, generalni bo'laveradi. Generalni bo'laveradi. Variant barterlari qanaqa? Varianti yo'q, barterga bo'laveradi. Faqat naqdga. Xo'p, telefon nomer qoldiramiz. 93 93lik kodi bilan 441 5035. Mana shu raqamga aloqaga chiqib ko'rasizlar do'stlar. Zo'r mashina. Mana hurmatli obunachilar, Nexi 2lardan ko'rsatamiz. Obunachilarimizdan Asadbek, Jo'rabek degan akalarimiz mana Nexi 2lardan ko'rsating deyishgan edi. Mana talablarga binoan Nexi 2lar ko'rsatamiz. 2013-14 yil aka. Xo'p, mana 1.6 motor. Gidravlika bor. Lyuks bez konditsioner. Lyuks bez konditsioner. Xo'p. Mashinamiz benzindami? Benzin. Benzinda yurgan mashinamiz ekan. Kraskasi qanaqa ekan? Toza. Kraskamiz toza ekan mana. Xo'p. Balonlar yaxshi holatda turibdi mana. Ha. Mana. Salonimiz holatlarini ko'rsatamiz mana. Probegimiz 27000 yurdi xolosmi aka? Hech qancha yurmadi-ku mashinamiz. 27000 yurgan ekan xolos mana. Obunachilar, yangi mashina. Hop. Mana, gaz tushmagan. O, zapaskalari ham mana yaxshi holatda turibdi ekan mana. Hech qancha yurmagan ekan-da mashinamiz mana. Kraskasini toza dedik. Xo'p. Nech pul so'rayapsiz aka? 7000 deb aytayapti. 7000 so'rayapsiz. Tushib beramiz. Ha, 100 dollar beraman. Ko'proq tushib beraveramiz obunachilarimizga aka. Mashinamiz yaxshi holatda ekan lekin, haqiqatda. Xo'p. Generalni bo'laveradimi? Xolasi o'tkazib yuboradi, xolasi generalni bo'ladi. Xolaganiga bo'laveradi. Mashina o'zimiki. Variant barterlari qanaqa aka? Variantga yo'q. Xo'p, barterichi? Barteri ham yo'q. Barteri ham yo'q. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 99 599lik kodi bilan 530 93 85. Salomat bo'ling. Kraskas toza Nexi 2lardan ko'rsatamiz. 2014 yilda ishlab chiqarilgan mana. Kraskas toza Nexi 2miz. Xo'p, mana. Motorimiz Sons gibrid. Gazlarimiz bor mana. Xo'p, gidravlika yo'q. Mana konditsionerlar bor. Xo'p, kraskamiz toza dedik. Mana balonlarimiz holat yaxshi holatda. Mana salonimiz. Hop. Probegimiz kalit o'zlaridan, o'zlaridan so'raymiz. Qancha yurdi aka? Qancha yurgan ekan aka? 243. 243000 probeg bo'libdi mana. Hop. Mana gazlarimiz bor. Salomim aytib qo'ysak bo'ladimi aka? Ha, hozir aytamiz aka. Salomlarimiz bor ekan, mana hozir salomlarimizni ham yetkazib qo'yamiz. Gazkasini toza dedik. Hurmatli obunachilar, mana akamiz salomlari bor ekan, hozir yetkazib qo'yamiz. Mana
Moskvadagi Raskazovkadagi Uchqo'rg'onli ukalarimizga, akalarimizga salom. Ishlariga omad. Mana akalarimizga ham omad. Xo'p, salomat bo'ling. Bosib turamiz. Kanalimizga obuna bo'lib, like-lar bosib turamiz, ha? Xo'p. Hop. Nech pul so'rayapsiz aka bundan? 58. 5800 shu beramiz, ha? 5800 dan. Hop. Generalni bo'laveradim? Bo'ladi. Generalni bo'laveradi. Variant barterlari bormi? Yo'q. Faqat naqdi bor. Barteri bor. Qanaqa mashinalarga? Shu Devo, Matiz Nexia. Ha, Matiz Nexia'larga bor. Hop. Telefon nomer qoldiramiz. 93'lik 428 80-92 Salomat bo'ling. Andijon mashina bozoridan mana Nexia 2'lar ko'rsatishda davom etamiz. Yili nechi dedik aka? 2008-yilda ishlab chiqarilgan mana Nexia 2 avtomobilimiz. Sonstram bilor. Gidravlika bor mana. Xo'p. Lux konditsioner. Xo'p. Aka kraskasini qanaqa dedik? Kraskasi mana moldini pastda bor, ozgina. Qayerda bor mana? Ko'rsatib qo'yaylik iloji bo'lsa. Mana, moldi. Ha. Ana shu yerlarda ozgina bor. Qolgan joyi toza. Xo'p, qolgan joyi toza. Xo'p. 100 ming dollar qo'yasiz, siz bering. Mana. Salonimiz holatlari. Narxi qanchaga aka? 5000. Ha, juda. Hop, pravegimiz 210 ming yuribdi deyishdi. 210 ming kilometr bo'pti, mana. Pravegi 210 ming aka? 210 ming o'zining ekan. Ha. Kalit o'zingizda ekan-da? Xo'p. Mana temir metan. Masofani ochilar. Zapaskalari bor, balon kluch, damkratlari bor. Balonlar holatini ham ko'rsatib qo'yamiz, mana. Yaxshi holatda balonlarimiz mana. Variantga qancha? Xo'p. Kraskasini bitta joyda dedik. Qolgan joyi toza ekan. Xo'p. Narxi qancha ekan endi buni? 5200 dan qo'lga ozgina tushiramiz. 5200. Naqd olaman deganga 5 dan tushib beramiz, ha? 50 dollar, 100 dollar bor, yana bir dokumentiga bor. Aha, tushib beramiz. Xo'p. Generalni bo'laveradimi? Generalni bo'laveradi. Variant barterlari bormi? Barteri bor. Barteri bor. Qanaqa mashinalarga? Luboy mashinaga. Ha, luboy mashinaga mana barteri bor ekan. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. Devo bo'lsa bo'ldi. Devo. Devo mashinalari hammasiga barteri bor. Telefon nomer 90 144 71 71. Xo'p, 90 lik kodi bilan 144 71 71. Salomat bo'ling. Nexia 2'lardan mokri asfaltlardan ko'rsating degan obunachilarimiz uchun mana mokri asfalt Nexia 2'lardan ko'rsatamiz. Yili 2015-yilda ishlab chiqarilgan mana gidravlika bor, gazlar bor mana. Belkin, Viskan Sanier. Xo'p. Sons gibrid motorimiz mana. Aka kraskasi qanaqa? Toza. Kraskasi toza mana. Balonlarimiz holatini ham mana ko'rsatib qo'yamiz, yaxshi holatda. Ana salonimiz. Yaxshi holatda. Pravegini ko'rsatamiz. 33 ming yuribdi xolos mana. Hurmatli obunachi. 33 ming praveg. Hop. Ana metanimiz. Zapaskalari mana yaxshi holatda, yangi holatda turibdi. Balon kluch, damkrat bor. Mana. Oybek emas, yo'lmaman dedi. Mana yo'l bor-ku. Qo'yganman dedi. 272 ming ekan. Nech pul so'rayapsiz aka? 6,5 ming. Nech pul so'rayapsiz? 6,5 ming. 6,5 ming? Kami bor. Shu beramiz. Generalni bo'ladimi? Hamma yo'q bo'ladi. Generalni hamma dokumentga bo'laveradi. Variant barterlari qanaqa? Faqat naqdga. Xo'p, telefon nomer qoldiramiz. 94lik. 431. 03. 05. Salomat bo'ling. Qadrli obunachilar, mana 2014-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 2 avtomobilimiz.
Ana sizlarga ko'rsatamiz. Hech qancha yurmagan mana shu avtomobilimiz. Yaxshi holatda saqlangan ekan. Mana yurkamiz 2014. Mana 1.6 motorda gidravlika bor, veskonditsioner. Mashinamiz benzinda yurgan ekan. Mana kraskamiz toza aka. Kraskalar toza. Mana balonlar holati. Mashinamiz saqlangan mashina ekan. Mana alda sistemalar. Probegimiz 7000 km yuribdi xolos mana. 7538 km yo'l bosibdi. Hurmat obunachilar. Paskalar ham mana tushmagan. Damkrat, alon kluch, hammasi bor. Zarona ko'rsatib qo'yamiz. Narxini. Aga narxini qancha deyapsiz? 6.5 ming shu beramiz 6.5 dan. Hop, generalni bo'laveradim. Generalni bo'laveradi. Variant barterlari bormi? Barteri bor, variant yo'q. Qanaqa mashinalarga barteri bor? Devoga. Devo mashinalarga barteri bor. Hop. Telefon nomer qoldiramiz. 94lik kodi bilan 381 53 43. Salomat bo'ling. Mokri asfalt Meksikalardan ko'rsatamiz. 2015-yilda ishlab chiqarilgan ekan mana. Xo'p. Mana motorimiz Sons gibrid, gazlar, gidravlika, Lux konditsioner. Xo'p. Kraskasi qanaqa ekan? Ha, krilo'da, keyin kapotda ozgina bor. Ichig o'tmagan, yengil-a. Xo'p. Mana balonlarimiz ham yaxshi. Salonimiz. Salon holatlar. Probegini ko'rsatib qo'yamiz. 198 ming probeg bo'libdi mana. Temir metan. Zapaskalarimiz bor. Mana damkrat. Hammasi joyida. Bor. Hop. Mana zo'rona ko'rsatib qo'yamiz. Narx qancha ekan endi buni? 6200 kam bor. 6200 kam bor. 6000 ga tushib beramizmi? 6000 ga tushib beramiz mana. Generalni bo'laveradimi? Yo'q, bu aka xolos o'tkazib oladi, xolosa uchiyda yurmaysizlar firmada. Ha, firmaning nomida, xolosi nomiga o'tkazib beraveramiz. Bir kunda o'tkazib beraveramiz. Xo'p, bir kunda o'tkazib beraveramiz ana. Variant barterlari bormi? Yo'q. Faqat naqdga. Telefon nomer qoldiramiz. 99lik. 918. 0825. Salomat. Hurmatli obunachilar, mana Nexiklarda davom etamiz. Navbatdagi Nexikimiz yilning 2009 dedikmi? Stalnoy seriyasi mana 2009-yilda ishlab chiqarilgan mana. Hop, motorimiz Sons Trambler mana. Gazlar, gidravlika, Lux konditsioner. Hop. Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi pashti toza, shkrilan burchagida ozgina petnasi bor. Mana shkrilodan, nari krilodan ozgina bor, ha? Ha, ozgina bor. Qolgan hamma joyi toza. Bo'ldi. Balonlarning holatini ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Mana yaxshi holatda. Zo'r balonlarimiz. Balonimiz holatlar. Mana. Probegimiz 286 ming probeg bo'pti. Mana, hurmatli obunachilar. 286 ming probeg. Mana. Thank you.
Ana. Top. Zapaskalar, ana yaxshi holatda saqlangan mana, yaxshi. Ana. Metanimiz, temir. Yaxshi. Top. Daromni ko'rsatib qo'yamiz mana. Nechi pul deyapsiz aka? Aka 4800 dan ozgina o'tib beramiz aka. 4800 dan tushib beramiz. Generalni bo'laveradimi? Bo'laveradi aka. Generalni bo'laveradi. Hop, variant barterlari qanaqa aka? Barterlarga mashinalarni ko'rib sizga kelishaveramiz. Devolarga bo'laveradi barter. Variantchi? Variantga ham 3-400 dollar yetmay qolsa kelishaveramiz. Ha, ozgina yetmay qolsa variant ham qilib beraveramiz. Hop. Narxini qancha dedik? 4800. 4800 dan tushib beramiz, hop. Telefon nomer qoldiramiz. 93-693-9242. 93'lik kodu bulan 693-9242. Yılını ne çiğdirdi geke? 2009. 2009'ın yılında işler çıkarılıyor bana. Neksik avtomobilimiz. 2009. Hop. Bro altı motor. Gazları var. Hidravlik ya yok. Kondisyonerim yok. Kraskas kanaka? Kraskas mono kirli. Ha. 10 kirli oda. Orqa krilo kapot ichiga o'tmagan. Ha, orqa kriloda kapotda bor. Ichiga o'tmagan, yengil. Xo'p. Mana balonlarning holatini ko'rsatib qo'yamiz. Yaxshi holatda mana. Xo'p. Ichida kenot kolonkalar qo'yib qo'yganmiz. Kenot kolonkalar bor. Xo'p. Rollar Lacetti rol qo'yilgan. Lacetti rol qo'yilgan ekan mana. Lacetti rol. Voskolari mana. Pultlari bor ekan mana. Audio sistemamiz. Mana. Kenot kolonkalar yurgani 506 ming probeg bo'pti. Motorlar qilingan ekan. Motorlar qilingan. Yaxshi holatda. Vodiy media aka. Mana. Mana temir metan. Zapaskalari bor. Hop. Mana. Zahrodan ko'rsatib qo'yamiz. Nechta so'rayapsiz tog'a bunga? 4.5 ming. Kami bor. Tushib beramiz. Hop. Generalni bo'laveradimi? Generalni ham bor. Xolagan dokumentiga bo'laveradi. Xolagan dokumentiga bo'laveradi. Variant barterlari qanaqa bor? Nechta puli, qancha puli borga variant qilib beramiz tog'a? Necha bo'lsa 1.5 ming bo'lish kerak. 2.5 ming pul bersa variant qilib beraveramiz, ha? Xo'p. Narxini qancha dedik? 4.5 ming. 4.5 ming kam bor. Telefon nomer qoldiramiz. 99. 99'lik. 438. 438. 12.77. 12.77. Salomat bo'ling. Andijon mashina bozoridan mana Nexi 2lar ko'rsatishda davom etamiz. 2009-yilda ishlab chiqarilgan mana Nexi 2 avtomobilimiz. Xo'p. Son strambler. Gazlar bor. Gidravlik ya. Bez kondisioner. Hop. Kraskasi qanaqa aka? Ha, kriloda ozgina kraskasi bor. Qolgan joylari? Orqa kriloda pitno bor. Orqa kriloda? Pitno bor. Hop. Mana balonlarimiz holati yaxshi holatda. Hop. Kraskasi ikkita joyda bor dedik. Ikkita tochkada. Hop. Salonlarimiz holati mana sidinalar 4.5 ming. No, oldi kriloda jitcha bor, orqada ketdi. 499 ming probeg bo'pti. Yaxshi. Hop, bagajlar. Ana temir metan. Zapaskasi yo'q ekan. Xo'p. Narxini nech bilyapsiz aka? 4.5 ming. 4.5 ming kami bor, ha? Tushib beramiz. Xo'p. Generalni bo'ladi. Xo'p. Variant barterlari. 2.5 ming puli borlarga mana Nexi 2 ni variant qilib berishar ekan, hurmatli obunachilar. Necha oyga variantga? Nimaga qarab, ko'tarish. Ha,
3 ay 6 ay. Aha, 3 ay 6 aylarga bo'laveradi. Xo'p, telefon nomeri qoldiramiz. 99. 99lik 516 1405. Qadrli obunachilar, mana Nexus 2 ni navorot qilinganlardan ko'rsatamiz Andijon mashina bozoridan. 2010-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Mana mashinamiz. Xo'p. 1.6 motor. Gidravlika, lüks konditsioner. Xo'p. Yozlari yo'q shekilli. Benzinda yurgan mashina. Kraskasi toza. Kraskasi toza. Xo'p. Mana balonlarimiz ham oxirlab qopti. Xo'p. Mana navorot qilingan dedik. Mana rullarimiz. Mers rul shekilli bu. Mana. Mana sidenalarimiz. Lyuklari ham bor. Mana. Sidenalar. Mana. Navorot qilingan. Barlar. Hop. Bagajimiz pultda ekan. Ha, pult yo'q ekan. Ocha olmadik mana. Zorodan ko'rsatib qo'yamiz. Mana navorot qilingan. Mana diskalarimiz ham mana. Antiqa diskalarimiz ham mana. Hop. Nima oldi? Kim? Nech pul so'rayapmiz aka? 7000 so'rayapmiz. 7000 so'rayapmiz, tushib beramiz 700 ming. Beramiz, ha. 7000 ni tushib beramiz. Xo'p. Generalni bo'laveradimi? Shu nomerga? Bo'laveradi. Shu nomerga generalni bo'laveradi. 7000 minib yuradi. Xo'p. Variant barterlari bormi? Yo'q, variantlari yo'q. Variant barteri yo'q. Xo'p. Telefon nomerini qoldiramiz. Ay, endi bu telefon. Bo'pti, yozing. 94lik. 94lik 107 0880 Otabekisi. 0880 Otabekadi murojaat qilaverasiz. Andijon mashina bozoridan mana Nexia 1lardan ko'rsatamiz. 1997-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1 mana. Prostoy variantda motorimiz. Xo'p, son stramblyor. Gidravlika bor, eski konditsioner. Xo'p. Kraskalari qanaqa aka? Kraska 70%. Kraska 70% bo'lgan. Xo'p. Mana balonimiz holatlari ham yaxshi holatda ekan. Xo'p, balonimiz holatlari. O probegim qani 325 ming probeg bo'pti. Xo'p. Probegi o'ziniki? 325 ming probeg bo'pti, o'ziniki. Xo'p. Halol probegi ekan mana. Hop mana. Mashinamiz propanda ekan mana tabletka. Hurmatli obunachilar, mana tabletka balon. Kraskasini 70% dedik. Qolaversa. Hop. Taydingiz. Temi. Mana ko'rsatib qo'yamiz. Obunachilarimizga. Narxini nech pul deyapmiz aka? 3600. Shu beramiz, ha? 3600 dan kami bor. Xo'p. Generalni bo'laveradimi? Generalni bo'laveradi. Variant barterlari bormi? Faqat naqdga. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. Telefon nomer. Telefon nomerimiz 90lik, 99lik kodi bilan 910 72 71. Salomat bo'ling. Mana qadrdonlar, Nexia 1lardan ko'rsatamiz. 98-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 1imiz mana. Hop, son stramblyor, prostoy variantda, gidravlika bor, bez konditsioner. Gazlarimiz bor. Hop. Mana balonlarimiz yaxshi holatda. Kraskasini polni bo'lgan dedik-a aka. Kraskasi polni bo'lgan. Bu mana salonlarimiz bir ko'rsatib qo'yamiz mana.
Motorları yaxşı ki? Rasod yok. Rasod yok. Hop, orkan aç orayı. Metanımız. Zapaskaları var mana. Ko'rinib turibdi, zapaskasi bor. Demokratlari bor. 3000 lira beradi. Aka. Hop. Ana. Darvozadan ko'rsatib qo'yamiz. Nech pul so'rayapsiz aka? Narxi? Narxi 3200 deyapti, kami bor. Hop, 3200 kam bor. 3000 ga tushib beramizmi? Naqa olaman degan odamga? 3000 gacha beramiz. 3000 atrofida deb yozib qo'yamiz-a. 3000 atrofida mana bitadi. Hop, generalni bo'laveradim? Generalni bo'ladi. Generalni bo'ladi. Notarsa beradi. Ha, notarsa sanaveradi. Hop. Variant barterlari qanaqa? Yo'q. Va barter va variantga yo'q. Ha, hop. Telefon nomer qoldiramiz. 94lik. 94lik? 384. 384. 5511. 5511. Salomat. Qadrli obunachilar, mana Nexia 1larda ko'rsatamiz. Nexia 1lar 2007-yilda ishlab chiqarilgan. Nexia 1 avtomobilimiz mana. Sons tramblyor, gaz, gidravlika mana. Lyuks konditsioner. Mana motorimiz holatlari. Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi toza. Kraskasi toza ekan mana. Xo'p. Balonlarning holatini ham bir ko'rsatib qo'yamiz. Yaxshi holatda mana. Xo'p, mana salonimiz. Qadrli obunachilar. 281 ming probek bo'pti. Mana temir metan. Hurmatli obunachilar. Bor ekan. Xo'p. Mana zapaskasi ham bor. Turibdi. Zapaskalari bor. Mana darvozadan ko'rsatib qo'yamiz. Pulini nech pul deyapsiz aka? 5,5 ming kam. 5,5 ming? 5,5 ming shu beramiz. Xo'p. Generalni bo'laveradi? Hammada aka. Hammada kimga? Bitta uradi. Variant barterlar. Faqat naqdga. Xo'p. Telefon nomer qoldiramiz. 99'lik 067 067 49 11 49 11 Salomat bo'ling.